Xalqimizda odam bo'lmoq asta-asta, hayvon bo'lmoq bir pasta degan gap bor. Bu kishining jamiyatda chin inson bo'lib yetishish jarayoni asta-sekinlik bilan bo'ladi. Kishi yomon xatti-harakatlari bilan el-yurt o'rtasida obro'sini, odamgarchiligini bir pastayoq yo'qotib, hayvon, ya'ni majozan yaramas odam nomini oladi deganidir. Afsuski, g'allorollik Shahboz Abdurovupov yuqoridagi maqol mag'zini chaqadigan, birovlarni o'ylaydigan, mehr-muruvvat qiladiganlar toifasidan emasdi. Bo'lmasa, bir ojiz odamni azoblab, o'ldirib, o'z uyiga tashlab ketarmidi. yil 4-oktyabr kuni G'allorol tuman ichki ishlar bo'limiga xabar qilishdi. Tumandagi Mulkush mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Mullabuloq qishlog'ida yashovchi Bahriddin Buriyev kimdir o'ldirib ketdi. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi voqea joyiga yetib borishdi. Ammo aniqlangan holatlarga ko'ra, 1965-yilda tug'ilgan Bahriddin Buriyevning murdasi mazkur qishloqda yashovchi Shahboz Abdurovning xonadonida qotillik alomatlari bilan topildi. Ushbu holat yuzasidan shu kunning o'zida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari kirishildi. Tergov guruhi qotillik sodir bo'lgan uy egasining shaxsiga oid ma'lumotlarni ko'rib, yoqa ushlashdi. Ma'lum bo'lishicha, Abdurovov Shahboz Nurali o'g'li 1991-yil 12-sentyabr kuni G'allorol tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston fuqarosi, ma'lumoti o'rta maxsus, hech qayerda ishlamagan, oilali, bir nafar farzandi bor. Muqaddam Rossiya Federatsiyasi Yaroslavl shahri Zavujerskiy tuman sudining 2012-yil 26-noyabrdagi hukmiga ko'ra Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 162-moddasi 1-qismi, ya'ni talonchilik, 131-moddasi 2-qismi B bandi, nomusga tegish, 132-moddasi 2-qismi B bandi jinsiy ehtiyojini g'ayri tabiiy usulda qondirish jinoyatlari bilan 8 yil 11 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilinadi. 2021-yil 16-iyulda jazo muddatini to'liq o'tab, O'zbekiston Respublikasiga deportatsiya qilingan. 1991-yil 12-sentyabrda tug'ilgan Abdurov Shahboz Nurali o'g'li buni sudlanganligi ichki ishlar tomonidan aniqlangandan so'ng unga nisbatan ma'muriy nazorat o'rnatiladi. Ma'muriy nazorat o'rnatilish jarayonida ichki ishlar xodimlari tomonidan bir nechta ishlar taklif qilinadi. Kredit olishga yordam beriladi. Lekin u o'zini qilolmasligini vaj qilib, har bir ishlarni rad etib kelgan. Navqiron yosh deganda, aslida insonning ayni kuchga to'lgan davri 20-30 yoshlar oralig'idagi vaqt tushuniladi. Bu davrda aql-idrokli odam o'zining insoniy fazilatlari bilan jamiyatda o'rin va mavqeiga erishadi. Kelajagiga mustahkam poydevor qo'yadi. Yomon odatlardan tiyilib, mas'uliyat, burch degan tushunchalar mohiyatini chuqur anglab yetadi. Biroq hamma ham bu yoshda bunday fazilatlarga erisha olmasligi mumkin ekan. Shahboz Abdurovov G'allorol tumanidagi Mullabuloq qishlog'ida tug'ilib, voyaga yetdi. Yigit bo'lib, biror kasbkorning boshini
bir-ikki bor ish bahonasida chet ellarga borib keldi. Bo'lmadi. Xalq naqlida aytilganidek, xo'roz hamma joyda bir xil qichqiradi. Ishyoqmas, takasaltang, hunarsiz yigit qayerga ham sig'ardi. Topganini aroqqa almashib, biri ikki bo'lmay qaytib keldi. Ustiga ustak jinoyat qilib, 8 yil 11 oyga qamalib ketdi. 2021 yilda jazo muddatini o'tab qaytib kelgandan so'ng, ota-onasi odam bo'lsin deb Shahbozni uylantirib qo'yishdi. Ammo uydagilarni qistov bilan uylangan, uylangandan keyin ham O'zbekistonga kelgandan keyin ham ota-onasi shu kungacha ham yordam berib kelgan. Keyin ota-onasining qistovi bilan birgalikda dadasining yer maydonida birgalik Makka ekki boshqa qilishga majburlab uni chiqasan, yur olib chiqib ishlatib, boshqa qilib ishlab kelgan. Shahboz Abdurovov 2021 yil 16 iyulda jazo muddatini to'liq o'tab, O'zbekiston Respublikasiga deportatsiya qilinib, jinoyat ishlari bo'yicha G'allorol tuman sudining 2023 yil 25 avgustdagi qarori bilan 6 oyga ma'muriy nazorat o'rnatilganiga qaramay, 2023 yil 3 oktyabr kuni tushlik vaqtida tanishi Alimardon O'ralov hamda Abduvali Joniqulovlar bilan birgalikda Abduvali Joniqulovning uyida bitta 1,5 litrlik piva va bitta 1 litrlik aroqni iste'mol qilishadi. Shundan so'ng Abduvali Joniqulovning uyidan kech soat taxminan 23:00 larda chiqib, Mullabuloq qishlog'idagi do'konga borib, 4-5 dona 1,5 litrlik Qibray nomli piva olib, shu do'kon oldida iste'mol qilib, mast holatda o'tirganida profilaktika inspektori Ikrom Safarov ko'rib qolib, unga boshqa spirtli ichimlik iste'mol qilmasligini aytib, Shahboz Abdurovovni o'zining avtomashinasiga o'tkazib, mehr ko'rsatib, uning uyiga olib borib tashlaydi. Ammo atrofdagi magazinlardan spirtli ichimlik qidiradi. Qidirib topolmaganligi sababli o'ziga oldindan tanish bo'lgan qo'shnisi 1965 yilda tug'ilgan Bo'riyev Bahriddinning yashash xonadoniga boradi. Uning oldindan taksilik bilan yo'lovchi tashish bilan shug'ullanishini bilganligi sababli Bo'riyev Bahriddinning uyiga borib, shahar markaziga birgalikda avtomashinada borib kelishni, birgalikda spirtli ichimlik iste'mol qilishni taklifi bilan boradi. Bo'riyev Bahriddin uxlayotganligi sababli dastlab borishdan bosh tortadi. Keyin birga borib kelishga rozi bo'lganidan so'ng shahar markaziga birgalikda borishadi va spirtli ichimlik qidirishadi. Qidirib topa olishmagach birga qaytib kelishadi. Qaytib kelgan vaqtida Bo'riyev Bahriddin bilan xayrlashib uyiga ketadi. Uyiga ketish chog'ida qo'lida telefoni, cho'ntagida telefoni yo'qligi esiga tushib, qaytib kelganda telefoni avtomashinada qolganligini gumon qilib qaytib kelib telefonni so'raydi. Bo'riyev Bahriddin o'zing ko'r telefoningni mashinada qoldirgan bo'lsang, o'sha yer turgandir degan gapini eshitib qidiradi va topolmaydi. 4-oktyabr kuni erta tongda Shahboz Abdurovov yana qo'shnisi Bahriddin Bo'riyevning uyiga borib, uni bezovta qila boshlaydi. Nima emish? Qo'l telefoni Bahriddin akaning mashinasida qolib ketganmish. Adabada aytishuvlar katta janjalga sabab bo'ladi. Shahboz Abdurovov har qancha spirtli ichimlik ichsa ham yosh yigit emasmi? Bahriddin Bo'riyevni urib, hushidan ketkazib tashlaydi. Bir necha bor Bahriddin akaning boshini devorga urib yoradi. Qolasi qilib kaltaklangan Bahriddin Bo'riyevni o'zining Lacetti avtomashinasining yukxonasiga ortib, Shahboz Abdurovov o'zining yashash uyiga olib boradi. Yashash xonadoniga olib kelib, xolis holatda bo'lgan Bo'riyev Bahriddinni tushiradi va uyining dahliz qismiga kelib joylashtiradi. Bu orada Bo'riyev Bahriddinni
yuz qismlari, olgan tan jarohatlarini oynada ko'radi shu yashash xonadonidagi. Oynada ko'rib, yana baqirib, haqorat qilib, yordam chaqirishni boshlaydi. Uni tinchlantirishga harakat qilgan Abdurov Shahboz yana uni qasddan xolis holiga kelgan Bo'riyev Bahriddinga uradi, tan jarohati yetkazadi. Shu bilan ham cheklanmasdan uni shu yerda turgan xotiniga tegishli bo'lgan ayollar fartugi bilan bo'ynidan qasddan bo'g'ib, nafas olish harakati to'xtab, hushsiz holga kelguncha ushlab turadi. Va ushbu holsiz holga kelib, yerda yotib qolgan, nafas olmayotgan Bo'riyev Bahriddinni bo'ynidagi fartukni yechmagan holda shu holatda qoldirib, jinoyat sodir etgan holatidan yashirinish maqsadida Bo'riyev Bahriddinga tegishli bo'lgan Lacetti rusumli avtomashinani minib, Buxoro viloyatiga o'zining oldindan qarindoshlari bo'lgan tog'alarining oldiga ketib qoladi. Shundan so'ng Shahboz Abdurovov qo'rqib ketib, marhum Bahriddin Bo'riyevning Lacetti avtomashinasini boshqarib, Buxoro viloyatida yashovchi tog'asining uyiga boradi. Tog'asining o'g'li Elyor Saloyevga bo'lgan holatni aytib beradi. Shundan so'ng Elyor Saloyev unga dadangga telefon qilib ayt, borib xabar olsinchi, balkim o'lmagandir deb maslahat beradi. Shahboz Abdurovov qo'rqibsa, otasi Nurali Ortiqovga telefon qilib, bo'lgan holatni aytib, Bahriddin Bo'riyevdan xabar olishini aytadi. Bo'lib o'tgan voqealarni eshitgan ota Nurali Ortiqov o'g'li Shahbozning uyiga yugurib qarasa, jonday sinfdosh jo'rasi Bahriddin Bo'riyev fartuk bilan bo'g'ib tashlangan. Ayovsiz kaltaklangan. Shundan so'ng Nurali Ortiqov mahalla raisiga, profilaktika inspektoriga qo'ng'iroq qiladi. Oradan biroz vaqt o'tib, voqea joyiga G'allorol tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari yetib kelishadi. Maqsadi yo'q, hech bir janjal urushmas bo'lmagan shu paytgacha. Men aka-ukasi bilan ham, uni bilan ham tushunmadim. Bir kechada shu shoqay tushdim. Bo'l. Bir ma'ni yo'q. Mening tushuncham. O'ldirishga sabab yo'q. Men tushunmadim, nimaga bo'lgan bu yo'l. Hech aytib kunlikda ishlardim. Samarqandda ishladim pashti bir yil. Shu qatna. Ish yo'q, bayağı aytganda bir million, bir yarim million oylikqa bola chaqasi ajrab chiqib ketgan bu. Endi yashamaydi, deyman. Mahalla ko'ning oldida 100 yil qotib ketdi. Ha, shu. Yerga qaratdi shu. Kelgandan beri tinch yuruvdi. O'ylamaysizmi, bro? Shunday qo'yadi. Yo'q ishlar bo'ldi shu. Avvalda men dushmanlik qilib yursam, aytasan, shunday xabar qilib turay, shular dushman shularga olti yotaik desa, hech bir kutilmaydi. Kutmaganidan kelib chiqyapti, kutganidan kutmagan narsa kelib chiqyapti shu. Birodar aytib qoldi, keyin biz o'tirib turardik edi, ichgan payti qo'lini tishlab qolardi, boshqa qilardi, qonsirayapman deb qolardi degan gaplarni eshitdik-da endi birovlardan keyin. Yosh bolalar, 91 yil bolasi o'zi bu. O'zi bu akamning o'g'li ham shuni jo'rasi bo'ladi, ikkovi jo'ra. Yana barini gapni katta o'g'li Hasan jana o'ldirgan bola bilan ikkovi sinfdosh. Barini gapni Nurali ham sinfdoshda. Bunday qilib qarang deb, chunki eng yaqin odam o'rtasida bo'lyapti bu narsa. Agar avvaldan kelish bo'lishi o'tirsa, bilasiz to'g'rimi? Men akamni akib qo'yayin bu yerga. Xabar olib turayin shundan. Bolalar yo'qi yotibdi, birinchi bo'lib qolar deb desangiz bo'ladi. Baxs hozir bu avariya bo'lib o'lsa, kasal bo'lsa, xudo bergan deysiz. Sog' yurgan odam Afg'onistonda 3 yil xizmat qilib, tirik kelib qaytib kelyapti lekin. Biroq o'lib ketdi. Yo'q, alam bular ekan-da. Nahotki Shahboz Abdurovov jamoat joyida spirtli ichimlik ichib, bir begunoh odamni o'ldirsa, bir oila boshlig'ining hayotiga tajovuz qilsa. Yo'q, yo'q. Buning hammasiga insonning qanday muhitda tarbiya olganiga bog'liq. Ma'naviyatli, madaniyatli kishilarning farzandlari
asla qo'lini qonga botirmaydi. Ichkilik, fahsh, ayshu ishrat ko'chasiga kirmaydi. Mahalla ko'y oldida sharmanda yu sharmisor bo'lmaydi. Ammo Shahboz Abdurovov yashagan qishloq odamlari el kayvonilari vaqtida ichkilikka rojo qo'ygan yigitni o'z tarbiyasiga olganida, tartibga chaqirganida yuqoridagi kabi fojianing oldi olinarmidi ehtimol. Hozir mahalla qizil hududdami? Hozir sariq hududga o'tdi. 2024 yilda umuman jinoyat sodir etilmadi. U qilgan ishdan o'zimiz ham afsuslanamiz. Chunki bizga u katta dog' hisoblanadi. Butun yil ustida yurgandan keyin u bizga butunlay qora dog' hisoblanadi. Shuning uchun 2024 yil shu oktyabr jinoyat sodir etilgandan keyin butun xalqni yig'ib o'zimiz muhokama qildik. Undan tashqari butun viloyat tuman prokuraturasidan kelib turib sayyor qabullar o'tkazildi, aholi bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Undan tashqari o'zimiz har bir profilaktika inspektori mahallamizdagi ko'cha boshlar bilan har bir ko'chama-ko'cha yurib ana shu jinoyatni targ'ib qilib, mana shunaqa holatlar yuz beryapti. Biz o'zimiz bir tutib olaylik, shu ko'chada yurgan kechasi soat 10 keyin yurgan bolalarni, bolalarga bitta bolaga misol uchun 7 mahalla ota-ona deydi, o'shani targ'ib qilaylik, nimaga shunday ahvolga tushyapmiz degan xulosalarni o'zimizga savol berib ko'rdik. Undan keyin o'shani targ'ib qildik, ma'naviy ma'rifiy soatlar tashkil qilindi. Mana shu xudoga shukur, hozirgi kunda 2024 yilda mahallamizda umuman jinoyat sodir etilmadi. Buning ustida yana ham ishlayapmiz. G'allorol tumanida sodir bo'lgan jinoyat tafsilotlarini eshitgan borki, yoqa ushlaydi. Arzimagan sen u men deb ikki qishloqdosh bir-birini o'ldirsa, bir odam juvon mark bo'lib ketsa ya. Bu qanday bedodlik? Joylardagi o'zini o'zi boshqarish organlari, mahalla fuqarolar yig'ini raisi, profilaktika inspektori va jamoatchilik vakillari ishsiz, betayin yurgan yosh yalanglarning boshini qovushtirib, ularni ish bilan ta'minlash haqida biron bir chora-tadbirlar belgilaganda, mudhish qotillik jinoyatining oldi olingan bo'larmidi balki. Ushbu fuqaromiz ma'muriy nazoratda ro'yxatda turgan. U ma'muriy nazoratda turgan fuqarolar albatta bizga o'z nazoratimiz ostida bo'ladi. Ushbu fuqaroga tumanimizdagi, viloyatimizdagi bosh ish o'rinlari bilan doimiy ravishda tanishtirib borganmiz. Fuqaroning o'zi kunlik mavsumiy ishlarda ishlayotganligi sababli rad etgan, yana bandlikni ta'minlash maqsadida oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida kreditlarimizni taklif qilganmiz. Tadbirkorlik boshlash yo'l boshlash uchun. G'allorol tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari ma'muriy nazoratda turgan Shahboz Abdurovni yetarli darajada nazorat qilmagani, qat'iy choralar ko'rmagani bois bir begunoh inson hayotdan erta ko'z yumdi. Yoki joylardagi profilaktika inspektorlari o'z vazifasini sidqidildan bajarganida, ya'ni 3-oktyabr kuni yarim kechasi mast holatdagi Shahboz Abdurovni ichki ishlar bo'limiga olib kelib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirganda qishloq odamlarini larzaga solgan mudhish qotillik jinoyati sodir bo'lmasmidi? Abdurov Shahboz qatan ma'muriy nazoratda turardi. Uni ishga joylashtirish bo'yicha o'zimiz tomonidan i prokuratura tomonidan ham ishga jalb qilish bo'yicha tashkil qilingan edi. O'shalarga olib borganmiz, yarmarka, mehnat yarmarkalariga olib borganmiz. O'ziga yoqmagan, boyagi taklif qilingan ish yoqmagan. Olib borganimiz o'zimizda ham o'shanda u ko'proq yo sezonni ishda ishlar edi, qishloq xo'jaligida, uyida qishloq xo'jaligi bo'yicha yeri bor, uydagilarni yeri bor, o'sha yerda ishlab yurardi yoki bo'lmasa ustachilik qilardi o'zi o'rtoqlari bilan. Doimiy ish bilan band edi, endi nazorat qilib turardim o'zim ham. Shu yerda ishlab yurgan vaqtimda oyda
kamida eng kamida bir marta uyiga borib, o'zim uyida nisbatan tekshirib turardim. O'zi 2 marta kamida kelib, men bilan suhbatda o'tib turar. Yosh bola emas, endi uni tarbiya qilish darajasida, boshqa qilish darajasida yosh bola emas, yoshi katta. Uni uydagilariga, ota-onasiga ham necha martalab aytganman, uyiga borib shaxsan otasini o'ziga, ya aka-ukalari bor edi, ularga ham aytganman, buni to'g'ri yo'lga qaytaringlar. Ertaga nimadir oddiy jinoyat emas, oddiy huquqbuzarlik sodir qiladigan bo'lsa ham, uni biz o'zimiz nazoratda turgan shaxsni boyagi Jinoyat kodeksining 226 moddasi bo'yicha yana qayta jazo ishlash muassasasiga jo'natamiz, yana qamalib ketadi deb necha martalab aytganman. Xalqimizda toyligida tuyog'i singan ot ko'pkariga yaramas degan gap bor. Bu yoshligida yomon yo'llarga kirib, yomonlar bilan do'stlashib, noma'qul ishlar qilib urushib, janjallashib, yoqalashib biror joyini shikastlab olgan bola umrbod nogiron bo'lib, biron bir ishga yaramay qoladi. Yoshlikda yomon yo'lga kirib, qamalib, nomi bulg'angan odam el yurt ichida umrbod yuzi qora bo'lib yuradi. Hamma undan nafratlanadi, jirkanadi, o'zini olib qochadi. Biror yaxshi so'z va yaxshilikni ravo ko'rmaydi. Natijada u qayta-qayta jinoyat ko'chasiga kirib ketaveradi deganlar. Biz bugun hikoya qilgan jinoyat tafsilotlarida yuqoridagi kabi holatlarni boshidan kechirgan, odamiylikni butkul unutgan Shahboz Abdurovov xuddi ana shunday kaslardan biridir. Abdurov Shahbozning aybi dastlabki tergovda to'plangan sudga oid tibbiy ekspertizasi bilan, biologik, kimyoviy va psixiatrik ekspertiza xulosalari bilan, jabrlanuvchi va guvohlarning ko'rsatuvlari bilan to'liq o'z isbotini topgan va unga nisbatan aybni og'irlashuvchi holatlarda qasddan odam o'ldirish jinoyati, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi V bandida nazarda tutilgan jinoyatni qasddan sodir etganlik bo'yicha ayb e'lon qilinib, jinoyat ishi tasdiqlangan ayblov xulosasi bilan jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax viloyat sudiga yuborilgan. Ha, hayot faqat quvonchlardan iborat bo'lmay, uning o'ziga yarasha qiyinchiliklari ham bor. Kimdir shu qiyinchiliklarga dosh bera olmay, jinoyat ko'chasiga kirib qoladi. Shahboz Abdurovga o'xshagan ko'rnamaklar esa yaxshilikka yomonlik qilib, bir begunoh insonni mahalladoshlari ko'z o'ngida o'ldirib o'tiribdi. Aslida o'zini bilgan odamga vijdon azobi har qanday jazodan battarroqdir. Ammo qo'lini qonga botirgan Shahboz Abdurovda vijdonning o'zi bormikan? U ham odammikan? Afsus, ming afsus. Jinoyat ishlari bo'yicha Paxtakor tuman sudining ochiq sud majlisida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-modda 2-qismi V bandi 267 moddasi 1-qismi bilan ayblanib sudlangan Abdurovov Shahboz Nurali o'g'liga nisbatan jinoyat ishi mazmunan ko'rib chiqildi. Unga nisbatan Jinoyat kodeksining 59 moddasi tartibida 19 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi va jazoni qattiq tartibli koloniyalarda o'tash belgilandi. Beshik bilan tobut orasidagi masofani hayot yo'li deb ataydi. Birov xayrli ishlari bilan bu yo'lda chiroyli izlar qoldiradi. Yana birov adashib, o'z yo'lini topolmay tentiraydi. Shahboz Abdurovga o'xshaganlar esa o'zining noloyiq xatti-harakatlari bilan ikkala oilani ham zulmat qariga yetaklab ketadi. Har ikkala holatda ham tarbiyali bo'lish inson aql zakovatiga bog'liqdir.
Nega odamzod hamma narsani ko'ra bila turib o'zini halokatga boshlaydi? Oqibatini o'ylab ko'rishni xayoliga ham keltirmaydi. Qachonki biror xunuk voqea bo'lsa, o'zining xatolarini anglab tavba tazarruq qiladi, oh chekadi. Donishmand xalqimiz kengashli to'y tarqamas deydi. Ota-ona hamjihatligi farzand tarbiyasida yaxshi samara beradi. Shu bois ham joylarda o'g'il-qizning odob-axloqi tarbiyasi bilan jiddiyroq shug'ullanish darkor. Toki ayni navqiron yoshdagi bolalari qaltis qadam tashlamasinlar. Jinoyatga qo'l urmasinlar. Ogoh bo'ling. Ogoh.